alaykum, hurmatli foydalanuvchilar, e'tiboringiz markazida men Bobek Turdiyev programmer loyihasi doirasida Python dasturlash tili. Demak, ushbu dasturlash tilida dastlabki darslarni boshlaymiz. Umuman loyihamiz davomida dasturlash va dasturlashga aloqador bo'lgan juda ko'p mavzularda so'z yuritganmiz. Bularni kanalimizdan qiynalmay topib olishingiz mumkin bo'ladi. Shu sababdan ham Python dasturlashlarda bu kabi mavzularga chalg'imagan holatda, vaqtimizni bu mavzular bilan olmagan holatda to'g'ridan to'g'ri dasturga kirishni boshlaymiz. Demak, Python dasturlash tilining rasmiy sahifasiga tashrif buyuramiz. Python.org taqdim etilayapti bizda. Pythonga tegishli bo'lgan barcha ma'lumotlar, dokumentatsiyalar, yuklab olish kerak bo'lgan pakkejlar, fayllar va shunga o'xshash unga aloqador boshqa bir ma'lumotlar shu saytdan o'rin egallagan. Tashrif buyurishingiz mumkin bo'ladi va bu yerdan biz o'zimizga kerakli bo'lgan dastlabki pakejni qabul qilib olamiz. Bizda mana downloads bo'limi mavjud. Bu yerda barcha ma'lumotlarni qabul qilib olishingiz mumkin. Biz bu yerdan Windows'ni tanlaymiz. Demak, bu yerda aynan ushbu bo'limdan o'zingizga kerakli holatni tanlab o'tishingiz mumkin bo'ladi. Mana men embedded zip faylni tanlab yuklab olganman. Stable releases bo'limida o'rin egallagan, e'tibor berib qarasangiz, bu yerda boshqa xil versiyalari ham umuman sistemaga bog'liq bo'lgan versiyalar ham taqdim etilgan. Bularni o'zingizga moslab ko'rasiz. Mana Python 3.7.6. Demak, Windows XP va undan oldingi versiyalarida ishlamaydi, ko'rinishda xabarlar e'lon qilingan. Umuman versiyangizga bog'liq ko'rinishda mana bu yerda barchasi taqdim etilgan, o'zingizga mos variantlarni tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. Biz esa aynan ushbu yerdan quyidagisini yuklab olganman. Embedded zip faylni. Buni ham hozir siz bilan birgalikda o'rnatib ko'ramiz. Foydalanib ko'ramiz. Demak, arxivdan ozod qilamiz fayllarni. Mana bizda o'rin egallayapti bu holatda. Demak, quyidagicha mana fayllar o'rin egallagan. E'tibor bering, bizda Python deb nomlangan alohida bo'lim mavjud bu yerdan. Dastur mavjud. Aynan ushbu dasturga tashrif buyuramiz. Ko'rib turganingizdek, mana ushbu yuqorida Pythonning versiyasi taqdim etilyapti. 3.8.1 ko'rinishida. Mana Win32 ko'rinishida. Bu bizda konsolni taqdim etyapti. Biz bu yerda ushbu konsolda Pythonga tegishli bo'lgan istalgan kodlarni yozishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, quyidagi holatda yozib ko'ramiz. Qarang. Programmer us enterni bossak, mana programmer us e'lon qilinyapti. 2 plus 3 5, 2 ko'paytirilgan 6 minus 9 3. Ko'rib turganingizdek, umuman Pythonga tegishli bo'lgan kodlarni aynan ushbu sohada yozib o'tayapmiz va biz sodda ko'rinishda natijalarni qabul qilib olayapmiz. Aynan ushbu kodlarga hali tushuncha mavjud bo'lmasligi mumkin, yoki umuman ma'no jihatdan nima vazifani bajarayotganligini tushundingiz. Buni ko'rsatishimdan asosiy maqsad nima? Demak, bizda ikki xil tushuncha mavjud. Compiler hamda interpreter ko'rinishida. Bularning farqlarini alohida bitta videoda taqdim etaman. Sodda ko'rinishida esa shu holatda aytib o'tishimiz mumkinki, ayrim bir dasturlash tillari mavjud, biz compilerdan foydalanishimiz kerak. Ayrim bir dasturlar mavjudki, interpreterdan. Compiler deyilganda biz yozgan dasturimiz kodini, faylini to'liq qabul qilib, demak, mashinaga to'liq fayl holatida o'girib keltirilgan instructionlarni ishga tushiradi. Ya'ni buyruqlarni to'liq holatda ishga tushiradi. Interpreterda bu boshqacha bo'lib, interpreterda har bitta line, ya'ni har bitta qator alohida ishga tushadi. Python aksariyat holatlarda, umuman odatda deyishimiz mumkin, lekin doim ham emas. Demak, odatda interpreterdan foydalaniladi. Ya'ni ma'lumot ishga tushayotgan vaqtda, qandaydir bir buyruq ishga tushayotgan vaqtda bizda line va line ko'rinishida, ya'ni yozilgan har bitta kod birma-bir ishga tushib borishi sababdan ham aynan ushbu holatni konsolda ko'rishimiz mumkin. Biz o'zimizga kerakli bo'lgan dasturni to'liq yozmay turib ham alohida buyruq yozadigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, natija qaytaryapti. Umumiy olishimiz kerak bo'lgan tushuncha shundan iborat. Lekin hozir aynan ushbu Pythonda
taqdim etilmiş bu konsolda biz özümüz istagan görünüşdəgi dasturlarını yaratışımız albatta qiyin, murakkab, bazı ürünler deysa bunun ümumən ilacı yoxdik. Şu sababdan ham doimi bizga kerak bo'ladigan environment, muhitni tanlab olishimiz lozim bo'ladi. Buning uchun esa biz maxsus ID'lardan foydalanamiz. Integrated Development Kit deyirdim özüm. Demak, bizda mana jetbrains.com saytiga tashrif buyursangiz, ushbu jetbrainsning bir nechta ko'rinishdagi dasturlari mavjud. Demak, bizda PHP uchun mo'ljallangan, web uchun to'liq mo'ljallangan, yoki JavaScript uchun mo'ljallangan, Java uchun mo'ljallangan, Android uchun umuman va ko'rib turganingizdek bizda PyCharm mahsuloti mavjud bu yerda. Bu esa albatta Python uchun mo'ljallangan alohida environment hisoblanadi. Mana JetBrainsda tashrif buyurib ham ko'rishimiz mumkin bularni, qolgan mahsulotlarini ixtiyoriy tanlab topib o'rganishingiz mumkin bularni. Va bu yerdan esa PyCharm tanlangan vaqtida mana istalgan demak operatsion tizimingizni tanlab o'tasiz va ikki xil qism ajratilgan, professional hamda community bo'limi. Professionalda mana for both scientific and web Python development deyapti. Ham scientific tomonlama ham web tomonlama Pythondan foydalanishingiz mumkin. Masalan HTML, CSS hamda umuman JS, ya'ni JavaScript hamda SQLni ham qo'llab-quvvatlaydi professional versiyasida. Community versiyasida esa faqatgina Python development uchun mo'ljallangan. Faqat bunda e'tibor qarating, free trial deb qo'yilgan bu yerda. Professionaldan foydalansangiz 7 kun yoki 30 kun muhlatda dasturdan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Free open source'dan foydalangan vaqtimizda esa Python'dan to'liq ushbu dasturdan mutlaqo bepul foydalanishingiz mumkin bo'ladi. JetBrainsga tashrif buyursak, mana turli bo'limlar mavjud bizda, dasturlar, ID. Mana bu yerdan tulni tanlashimiz mumkin. PHP, Android, Go, C++, boshqa ko'rinishdagi va o'shanga mos dasturlarni o'rnatishimiz mumkin bo'ladi. Umuman mana bizda link taqdim etilyapti PyCharm uchun, shuni yuklab olib o'rnatishni boshlashingiz mumkin. Men yuklab olganman, vaqt olmasligi sababli saqlab qo'yganman buni va birgalikda buni ishga tushirib o'rnatib o'tamiz. Yes. Welcome to PyCharm Community Edition Setup. Next. O'rnatilish faylini belgilab o'tishimiz lozim bo'ladi bu yerda. Default qolganligi ma'qul. Next. Installation options. Xo'p. Create desktop shortcut. Update context menu. Open folder as project. Create associations ga qo'yishimiz mumkin. Add launchers directory to the path. Restart needed. Buni shunda qoldiramiz, yoqsa ushbu dastur o'rnatilganidan so'ng shaxsiy kompyuterimizda ish faoliyatini qaytadan boshlashimizga to'g'ri keladi. Next. JetBrains yes install. Mana bizda ko'rib turganingizdek turli fayllar o'rnatilmoqda. Kuzatib borishimiz mumkin va qisqa vaqt ichida dastur shaxsiy kompyuterimizdan o'rin egallaydi. Demak, mana PyCharm'imizda o'rin egalladi. Run PyCharm Community Edition'ni tanlaymiz. To'g'ridan to'g'ri ishga tushish uchun finish. Demak, aynan ushbu qism sizda chiqmasligi mumkin, agar ilgari PyCharm'dan foydalangan bo'lsangiz. Ya'ni avvalgi PyCharm'da o'rnatilgan konfiguratsiyalarni yuklashni xohlaysizmi ko'rinishidagi xabar e'lon qildi. Do not import settings deymiz. Okay. Community 2019-3. Demak, bizda litsenziyalar taqdim etilayapti. Buni tasdiqlaymiz. Continue. Va ana endi o'zimizga mos ko'rinishda ma'qul kelgan dizaynni tanlashimiz kerak. UI. Qop. Bizda shu qora holatda turgani ma'qul. Bu qora. Tak. Ana endi bu yerda download featured plugins. Turli pluginlarni o'rnatishni so'rayapti.
Bunga hozircha ehtiyojimiz yo'q. Qachon ehtiyoj tug'iladigan bo'lsa, kerakli pluginni o'rnatib o'tamiz. Hozir start using PyCharm'ni tanlab, ishni davom ettiramiz. Demak, ushbu oynaga ega bo'lgandan so'ng create new projectni tanlab, yangi proyekt yaratishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu sohadan esa alohida proyektga yo'l ko'rsatishimiz lozim. Lessons tanlashimiz mumkin bo'ladi. Project interpreterdan mana existing interpreterni tanlab berdi. Biz yuklab olgan ushbu Python egiziga yo'l ko'rsatamiz. Ya'ni arxivdan ozod qilgan fayllarimizda yo'l ko'rsatamiz shu yerda va create ni bosamiz. Bizda yangi loyiha yaratiladi shu o'rinda. New demak Python file. Yangi Python fayl yaratamiz bu o'rinda. Masalan, hello ko'rinishidagi. Enter. Bizda hello.py e'lon qilindi bu o'rinda. Demak, print orqali birorta ma'lumotni chiqarib ko'rishimiz mumkin. Masalan, hello programmer o'z ko'rinishida. Va o'ng tugmachani bosamiz bu o'rinda va run hello ni tanlaymiz. Pastda e'tibor bersangiz, mana hello programmer o'z ko'rinishida xabar e'lon qilinyapti va bizning dasturimiz ishlayapti. Environmentni o'zimizga moslashtirib olishimiz mumkin file settings orqali. Bu o'rinda mana editorga tashrif berishimiz mumkin. Da editordan mana font. Fontga o'tib, buni biroz shriftini kattaroq qilib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Quyida ko'rinishda apply orqali tekshirib ko'rishimiz mumkin. Ushbu ko'rinish bo'laveradi bizda. Appearance da mana themni ham o'zgartirish mumkin. High contrast apply. Mana bizda ko'rinishi o'zgaryapti. IntelliJ ni tanlasak, apply. Demak, mana bizda oq rangga o'zgaryapti. Yana default ko'rinishga qaytaramiz buni. Okay. Umuman mana dasturni o'zimizga moslashtirib oldik. Ana endilikda navbatdagi darslarga yetmak etligida Pythondagi asosiy kodlar bilan, buyruqlar bilan birma-bir tanishda davom etamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bizdan uzoqlashmang. Programmer o'z kechagidan-da yaxshiroq bo'ling.